Joriy yilning 21 avgust kuni Davlat xavfsizlik xizmati Namangan viloyati boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda Chust tumanida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida Toshkent viloyati Toshkent tumanida yashovchi shaxs Chust tumanida yashovchi 2 nafar aka-ukaga nisbatan jinoyat kodeksining 277-moddasi bilan qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilayotgan jinoyat ishi bo'yicha ukasiga da'vo qilmaslik hamda aka-ukalarga tegishli bo'lgan restoranlar faoliyatini salbiy mazmundagi video material tayyorlab internet tarmog'iga joylamaslik evaziga 100 ming AQSh dollari talab qilib, fuqarodan kimyoviy ishlov berilgan 70 ming AQSh dollari miqdordagi pullarni olgan vaqtda ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Mazkur holat yuzasidan Chust tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 165-moddasi 3-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, fuqaro Jinoyat protsessual kodeksining 221-moddasi tartibida ushlangan. Qing'ir ish ortidan oson daromad topishni ko'zlagan ushbu shaxsning rejalari chippakka chiqdi. Aka-ukalar jinoyatini yengil hal etib bermoqchi bo'lgan shovvozning endi o'ziga jinoyat ishi qo'zg'atildi.